Kontrabandaga qarshi qanchalik ko'p kurashmaylik, ammo bundan manfaatdor shaxslar turli qing'ir yo'llarni o'ylab topishda davom etishyapti. Sirdaryo viloyatida 108 mingdan ortiq noqonuniy yo'llar bilan olib kirilgan tamaki mahsulotlari topilgan. Bugun 15 fevral kuni mana shu tamaki mahsulotlarini yo'q qilish tadbiridamiz. Bu tadbir Bojxona qo'mitasi hamda boshqa huquq tartibot idoralari bilan hamkorlikda o'tkazilyapti. 2023 yil davomida jami 291 ta qonunbuzarlik holatlarida 5 million 700 ming quti tamaki mahsulotlarining noqonuniy aylanmasiga chek qo'yildi. Uning umumiy qiymati 92.2 milliard so'mni tashkil etadi. 2024 yilning o'tgan davr mobaynida Bojxona xodimlari tomonidan 56 ta qonunbuzarlik holatlarida 14 milliard so'mlik tamaki mahsulotlarining noqonuniy aylanmasiga chek qo'yildi. Tamaki mahsulotlarini keng jamoatchilik ishtirokida yo'q qilish an'anaga aylangan. Mana bugungi holatda ham qonunbuzar Abdubayev tomonidan muqaddam qo'shni davlatdan olib kirilgan tamaki mahsulotlarini Sirdaryo viloyati Boyovut tumanidagi xonadonlardan biriga joylashtirayotgan vaqtda tezkor xodimlar tomonidan qo'lga olingan. Guliston shahar sudining hukmiga ko'ra fuqaro Abdubayev sodir etgan jinoyati uchun 8 yil 1 oy muddatga ozodlikdan mahrum etilgan. Tadbirdan keyin bo'lib o'tgan matbuot anjumanida noqonuniy tamaki mahsulotlari respublikamizdagi geografik murakkab hududlar, tog'lar yoki daryolar orqali olib kirilayotganligi aytildi. Lekin shu yillar davomida qaraydigan bo'lsak, bunday holat o'sib bormoqda. Birgina 2023 yilda aytib o'tganimizdek, jami 291 ta shaxsga nisbatan material qilingan bo'lsa, mana shu holatlarda 150 dan ziyod holatda shaxslarga nisbatan jinoiy ishlar qo'zg'atilgan. Qolgan holatlar bo'yicha ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksda modda bor, aynan tamaki mahsulotlarining muomalasi bilan bog'liq. Bu holatlarda shaxslarga ma'muriy ish qo'zg'atilib, tuman sudlariga chiqarilgan va ularga nisbatan tegishli choralar ko'rilgan. Jarima jazosi. Jinoiy ishlar bo'yicha 150 dan ortiq shaxslarga nisbatan jinoiy ishlar qo'zg'atilgan bo'lsa, shaxslarni o'sha aybdorlik darajasiga qarab sud hukmi bilan tegishli jazo qo'llaniladi, lekin aytib o'tganimdek sanksiyalar yengil emas. Jazosiga, harakatiga muttanosib, demak, jazo choralari qo'llanilib kelmoqda.